Bismillahirrahmanirrahim. Birinchi bo'lib Olaparodan Storodan boshladik. Yelindonligi. Lekin yelini haqiqatdan zo'r ekan. Yo, hozir 16 ta suti bordi. Ha, 15 ta suti bordi. 15 ta 16 ta suti bordi. Hozir beryapti, deyapti. Tami bordi, desam ham bo'laveradi. Mol yelikki yelindonligi. Yo'qmaganman, yo'qmaganman, orzu olganman. Mendan olgan odam olib sotaram olsa foyda qilar. Ikkinchi sigirni zabt qilyapmiz. Bolasini ovozini. Bolasini ovozini degani e'tiborchi semizligi zo'r, bolasini ko'tarsa dadiligidan. To'rburchak ekan, haqiqatan. Sifatligidan deganlarga to'rburchak haqiqatan. Uchinchi chorog' sherit zabt qilyapmiz. Bolasi bunday to'rburchakdan. Bolasi ham, enasi ham ovqatda yar kesib o'tdi. Yelindorligi buniki ham zo'r. Yurtirsin. 10 litr. Zo'r vaqt olib Aptekani olib chiqyapmiz. Aptekani haqiqiy aptekani. Grippga dori. Grippga haqiqatan shamollashdi. Shamollash grippga dori. Aptekani haqiqiy haqiqatan ko'rinishlari buniki ham zo'r. Siz dorisini olaman. Chep dorini o'rnini bosadi yonidan olaman deganlarga. Oxirgi sigirimiz olib chiqdik. Bonus deganlar men oxirgi sigirimiz ham. 5-chi sigirimiz. Bolasi. Tayin endi ko'ringsiz hali 16 desam 15 deyli. Mana 15 bo'ladi, 15 arimni bo'ladi. Yelindor ekan haqiqatan. Bir yerga chiqib mol olib kelmaganlarga, yo bugun bozori to'yga ketib qolib, mol bozorga chiqmaganlarga, xudo xolasi. Boshqa ishi bilan boshqa bozorlarga ketib qolib, mol bozorga ulgimay qolganlarga yana 5 ta mana udarin tayyor. Yelindiga, xudo xolasi, zo'rlari kelibdi, ammo haqiqatan chiroqlar ekan. Pullari ham hamyon bo'lib, mollar o'zi ham ro'zg'or bo'lib. Xudo xolasi, sifatlidan deylik. Bizdan olib olgan odamlar baraka topsin. Assalomu alaykum a'zolar, sizlar bilan Zohidulla shopping do'mi sotiladigan ustor, tig'dor. Olaparoda, shved paroda 5 ta sigirlar bor, ular narxini aniq qilib so'rab ko'rsatib o'tamiz. Bu videoni ham oxirigacha kuzatib boringlar, video yoqsa like bosib, obuna bo'lib qo'ng'iroqchani boshlash so'raymiz. Bugun hafta kuniga, yakshanba sanamiz 6 oktyabr 2024 yil, manzil Farg'ona viloyati Quva tumani. Akbarobod mahallasi, o'z yaqinda telefonlashib ko'rasizlar, sut ko'pidan, narxlari arzonidan, bolalar novvoz, bolalar xonajin, ro'zor bob sigir deganlarga xohlasa arzon qilib beriladi. Shu nomlarga telefon qilasizlar, 95-830-0252, 97-501-0252, tepadagi nomerda Telegram, WhatsApplar bor. Yozsalar ham telefon qilsang javob beradi. Mobodo tushalmasalar pastdagi nomerga telefon qilaverasizlar. Xudo xolasa ma'qul kelgan sigirlarni uylaringizga beshikka, setingiz beriladi. Tanlovrasizlar chiroqligidan olaman deganlarga bir-biridan go'zal 5 ta sigirlar kelibdi. Akmal akalar xonadan kelamiz. Assalomu alaykum Akmal aka. Assalom, keling Zohidjon. Sog'ing sizga. Rahmat, Xudoga shukr. Obunachilarga, klientlarga salom. Bugun yangilik qilib endi bozor kuni bo'ldi. O'zi har juma chiqarardi, kecha juma ham chiqargan mollarni sotib oldik. Bugun o'shda talis sinalmaganlar turuvdan. Bir chekka turganlar do'rasi. Sinaldan o'tkazib endi. Tayyor bo'lib qolgan ekan. Bozorga chiqib mol olib kelmaganlarga, yo bugun bozori to'yga ketib qolib, mol bozorga chiqmaganlarga, xudo xolasi. Boshqa ishi bilan boshqa bozorlarga ketib qolib, mol bozorga ulgimay qolganlarga yana 5 ta mana udarin tayyor. Yelindiga, xudo xolasi, zo'rlari kelibdi, ammo haqiqatan chiroqlar ekan. Pullari ham hamyon bo'lib mollar o'zi ham ro'zg'or bo'lib. Xudo xolasi, sifatlidan deylik. Bizdan olib olgan odamlar baraka topsin. Doimgidek niyatim yana elga shu bo'zalarni sotib, umraga bilet olsin. Onalari yana bittadan tug'ishib berib, uyiga ro'zg'origa mol bo'lib qolaversin. Barakali bo'lsin. Boshlardim hozir Akmal aka. Oxirigacha kuzatib borasizlar, sigirlarni yurishtirishlarini, sog'lishlarini, hamma ma'lumotlarni so'rab ko'rsatib o'tamiz. Tanlovrasizlar. Birinchi bo'lib Olaparoda deganlarga oladan boshladik. Eng kattasi shu yerda shu. Bu endi 130 atrofida chiqadigan bo'lsa kerak. 130 atrofida mol bitta xo'jalikda gullagan mol. Ammo yo'g'on mol ekan-a? Rasa ochilib, mol bo'lgan paytda. Yo'g'onligi yo'g'on. Yonini o'sib, mana rasa chiroyli bo'lib olganda mol. Yelindonligi ham zo'r. Olaparoda ishqovozlarga tapalag'ligi zo'r ekan jonivorni. Bolasi xonajini? Bola xonadi. O'ziga o'xshagan, xudo xolasa sutdor chiqsin, yelindor chiqsin. Xudo xolasa. Zohidjon bu seshanbi kuni tuqqan. Aha. Tuqqandan beri Emir va kecha bolasi baylandi. Aha. Mana hali ishiqlari nimani to'lg'adi, ishiqlari ham bor mol. Oz-moz bor, ha, hozir ishiqlari. Nimagaki hali bu 100% sutga kirgan yo'qda bu mol. 5 kunlik bu. Ha, jumagacha yana 5-6 kun pulni baylab turmasin deb bugun qo'yib yubordim. O'zi seshanbi kuni o'sha tuqqan kuni olib kelganman buni. O'yda turuvdi kecha jumada sevimkamizda. Mol go'zal ekan, lekin bolasi xunachi. Sutga kirgizib oladi. Hozirgi borini aytib, mana shu holatdagi narxini ham aslida arzon qilib beraman. Xolasa hozirgi sutiga qarab narx aytiladi. Mana yeliniga qarab hozir gupirib buni 15 ta, 16 ta suti bor, 23 million, 24 million demayman-u. Boriga shunday aytamiz. Hozir sog'layotganiga sutiga ham puli ham shu bo'ladi. 7 litr, 8 litr
sog'yapmiz. Bolasi tayda yurib borib sog'ib kelyapmiz-da. Bolasini endi kecha baylab qo'ydim mana. Kecha idish to'lib qoldi. Idish to'lib qoldi. Mol lekin yelindi. Yelini sog'ib ko'rsatib beraman. 5 litr beradimi, 6 litr beradimi, 4 litr beradimi? Borini ko'rsatib beraman. Lekin bu yelin bilan, bu sovlat bilan bu mol 5-6 litrlik mol chiqmaydi. 10tadan oshib chiqadi. Kamida. Kamida 10ta. Kamida 10talik mol chiqadi. Shunaqa bo'lmasa 15taga ham tortib qolishi mumkin, rostdan. 10 kunlik bo'lib, 15 kunlik bo'lib, xotirjam ishlari qayta sutga kirib olsa, shu molni mana shu qonni to'ydirib tursa, mana shu yelindan 12 ta 13 ta sut ola olmasa o'zi aybdor bo'ladi. Xolasi beradi lekin, ammo yelindorligi yelindor. Hozirgi bolasi yangiligi. Birinchi tumsa mol ham basta bu. Ochilib, rasa mol bo'lgan payt mana. Nechinchi bolasi? 4-chi bolasi. 4-chi bolasi, shuni ko'rganmiz. Ammo mol yo'g'onligi, tapaloqligi zo'r. 8-10 ham to'ldirgan. Yaxshi, achcha. Kishilari zo'r. Hali yana tug'adi. Bu hali tekiz molni to'xtatib qo'ygan yo'q. Yetib oshlari zo'r. Bolasini olib, xudo xolasa buni. Sut kechlayman deganlarga ma'qul keladigan, bolasi xonajini agar sigir qilaman deganlar, bolasi ham yaxshi sigir bo'ladigan, sutini hozirgi 10ta yaqin berilyapti, dorasi 10-15 kundan keyin rostman sutga kirgandan keyin 10tadan oshirib 15taga qadab olsa ajoyibmas. Sut og'zida degani mashi bo'ladi. Lekin bu unga karobkaga tiqsangiz, mana undan chiqib oladi. Idish bor. To'g'ri. To'g'ri. Puli nech puli? Pulini ham arzon. Arzonroq qilib. O'tkazsa payga o'xshab, biri bo'ldi deb yetalab chiqityapti bozorda shu mollar. O'tkazsa payga o'xshab, birinchi bilan oxirini bonus deb o'zi. Bo'lsa, hammasi bonus, hammasi bonus. Aytamanda bitta o'lim bo'lsin. Qatta xarajat qilib chiqsa, yana ham birga bo'lar. To'g'risa. Nech pul deymiz? Rost gapda rizqimizni bersin. Yaqaroq qilib aytaring. Yemamlim bo'ldi deb xursand bo'lib yetalab chiqityapti odamlar. Chiqityapti, yerlar ko'ryapman. Men ham ko'rdim, rostman ha. To'g'ri. Yemamlim kam bor. Kamini kelishlardi. So'ray. So'raymanmi? 19 kam bor deymi? 19,5. 19,5, so'rang deganingizga. Bo'ldi 19 kam bor. 19 kam bor. Kamini kelishlardi. To'g'ri, 19 million kam. Olma mana, rostman o'zingiz ko'ryapsiz, shu mollar. To'g'ri, mana rost. Bu gapga qo'shilsam bo'laveradi, rostdan ham ko'rganman, to'g'risi. Rostdan ko'rganligim rost. Yelindorligi zo'r. Hali bu ishlariga o'ziga kelib, sutga kirib, yelinni yozgina misol uchun deb sifat berib qo'ysa, ha. 10 kunda mana shu mol 20 millionga 1000 mol arziydigan, 21 millionga arziydigan mol. Xudo xolasa bo'lsin. Arzon oldim desin, 19 kam. Qolganim yaqin aytaveraman, 5-6 ming foyda qilsam bo'ldi. Kechamgina olib kelganman, 19 million kami bor, sotsam foyda qilaman shu. Xudo xolasa. Dunyo bo'lmasa ham, ozgina bo'lsa barakali foyda qilsam bo'ldi. Lekin sutga ishlayman, sutni sog'im misol uchun ro'zg'orga ozmoqchi, kamini to'ldiraman deganlarga ma'qul kelaveradi sizga. Albatta. Ma'qul kelaveradi. Yelindor lekin. Qayga borsa ham arziydigan, yelindorligi ham sifati ham zo'r ekan, puli ham xudo arzon. O'qisa katta basmalar, rasa nomida olib 3 ta 4 ta tuqqandan rasa ochiladimi? Ochib sutga kirgan paytda. Sizlar ham butun to'la bosmagan. İşte dastavkasi ham bor, har bittasida vodiy bo'ylab, asl toqqacha mana shu Qarg'ona viloyati ichida vodiy bo'ylab, Jon Qorasuv, Namangan tog'i bag'iga asl 19 million kami bor, kelishamiz, nech pulga baraka bo'lsa uyda kutib oladi. İşte dastavkasi bilan uylaringizga 5ga, 7si beriladi, kamini kelishiladi. Aloqa chiqib qolasizlar, navbat endi ikkinchi sigirga, manaqa olaga chatishgan shvetlardan. Olaga chatishgan shvet bu mana. Shvetlardan. Shvetimizni egizaga. Mana bolasi bor xolos. Uni bolasi qora edi. Ha, ashta. Mati ham shvet edi bu. Bu ham shunaqa edi haqiqatan. U ham polvonlik, ashna singari polvon ekan. Bolasi novvoz, buni ham ko'rib turibsizlar. Bolasi dadili. Ikkita bolasi novvoz. Ola xolos bugunga. O'z bolasini ovoz olmayapti-da bozordan. O'zlar ko'ryapti odamlar. To'g'ri, bolasini ovozi oshib ketganlar. Bolasi ham zakonli. Bolasi ham zo'r ekan. U ham shvet bo'lib ketadi hali. İşte malla ko'rinadi. Bolasi lekin urumasa. Ovozga qo'yilgan. Ovozda buni hali urug deb nima qilishimni hozir aytayman. Bolasi lekin dadil ekan. Yaxshi ovoz ekan, yelkali, to'rburchakli ovoz bo'ladi. Xolasi bora bir 15 kunlik atrofida. 15 kunlik bor. 15 kunlik atrofida bo'lib qolgan. Egasi 10taga javob berdi. Kecha ertalab olib kelganman mol, to'g'risi. Kecha sog'idib ulgurdi, endi men 8taga beraveray. Lekin egasi 10taga javob berdi. Kimga bersiz beraveraying deb o'zimni tanishimdan oldim. Xudo xolasa 10taga deyilgan, Akmal aka 8taga beraveradi. Men 8 litrga berib, 8 litrdagi baho aytaveraman. Lekin semiz mol ekan bu. Mol semiz, semiz mol ekan. Bugungi molimga bemalol parga parcha. Shunaqa semizligi zo'r. Buni ham bo'yishi 1.30ga yaqinroq chiqadi, 1.30 atrof chiqadigan. Yelinlari, ko'rinishlari chiroyliq. Bu nechinchi bolasi? Uchinchisi yo ikkinchisi? Zvachkasini. Uchga nima qildim? Zvachkasini chaynab turibdi. Mana tishlari. Shibuni kam 8ta. Ha, 8ta, 8 o'yin chiqqan, to'lgan. Ko'rinish shakli. Suti aytildi, 8ta sog'ilyapti. Bolasi nima bo'lsa, eti baland, semizligi zo'r. O'ta ham semizligi iligi to'lganidan, xolasa sutni endi beradigan payti, to'g'risi. Ochilib mol bo'lgan. Ochilgan, keyin semizligi. Bag'iga turadi, bolani beradi, sutni beradi. Daromadini beraveradigan yoshga kelib bo'lgan bor. Puli nechi pul akmal aka endi buning ikkinchisiga? Endi buni
Kechagini 21 yarim kami bordi yo'dik. Uchta bolasi kattaroq edi. U shved nima anu belada olalari yo'q edi. Buni 20 yardan 1 million arzon oldim, 1 million arzon aytaman. 20 deymiz. 20 yarim million. 20 yarim. 19 ham beramizmi? Yo'q. Bo'lmasa 20 deyman agar. 20 deymizmi? 20 yarim kami borga kelishaveramiz, har doim tortishaveramiz. Kamini kelishlarda? Ha, har doim buni kelishaveramiz. 20 million so'm kami bor, 20 million, ha, 500, 500 ham bor. Kamini kelishlarda? 21 yarim desam, endi kechagini desa bolasi bundan jonliroq. Ishda ha. Kamini kelishlarda, xohlasa arzon qilib beriladi. Mol sifatli, mol semizligi ham zo'r, shaxlari ham yarashgan, hamma yo'q o'ziga xohlasa ko'rinishiga yarashib turadigan chiroqlardan ekan. Aloqa chiqib qolasizlar, dollar arzon qilib beriladi. Bu ikkinchi sigirimiz. Navbat endi uchinchi sigirga. Shved deganlarga chiroqlik. Bolasi bunday chiroqlik to'rburchakdan. Buni 10 litr suti bor. Hamma yo'q joyda molga narasincha ayib topolmay bitta ayib bor. Qanaqa ayib bor? Bolasi xonasi. Bolasi xonasi. Bolasi xonasi bola ham zo'r. Bolasi lekin o'rni novvasdan ko'ra bu to'rburchak kuchliroq bu aslida. Ha. Bola lekin ruxsatnom to'rbichi. Bo'ladi, o'ta yo'g'onligi yo'g'on. Sigir hislari ham xohlasa enasidan kuchliroq sigir bo'lashi. Olgan odam baraka topadi, xudo xohlasa. Xohlasa, mol ko'rkam ekan, bolani ham zo'r beribdi. Qaymoq ham zo'r ekan. Qaymoq ko'p, bolasi to'rbichi o'lib ketdi. Kecha Siyomkadan oldin kelgan mol. Uyda sinaldi. To'rbichi bolasi. Xudo xohlasa, xotirjam sinali bo'ldi, sinaldan o'tkazib. 10 taga chiqdi suti. 10 taga beryapti, 10 taga yaqin. 10 litr suti bor, 8 litrga beraveraman. 8 taga beraveradi. Bolasi 10ta beraverar ekan. Bolasi bora 1.5 oy atrofida. Dadilib qo'yganda. 40 chiqib qo'ygan, masalan. Shunaqa, 1 oydan oshadi. 1 oydan oshib, 40. Yana bilib bo'lmaydi endi, agar sutga ko'proq ayim bor, balki 20 kilo bo'lishi ham mumkin bo'lsa, har bir bo'zi tukun tashagan yo'qda. Ko'rinishi lekin dadil yaxshi katta bo'lyapti-ku, shu 1 oyga borgan yoki 1 oydan o'tgan bo'lsa kerak. Taxmin qilyapmiz. Yuvoshligi zo'r, mana hozir sog'ib ko'rsatib beraman. Napollarni ko'ramiz, xolasa. Bəs polis tezdi vazınlab düşədi. Məqarı məzzə. Çöllər ham çiroqlu ekan. Nə qılıyapti deməydi. Yuvaş. Hamısı yuvaş. Ota yuvaşlığı zor ekan. Ota aytdı, "Hani mən onu bekorğa versən, tepib dursa kerak bəs də." Doğru, doğru. Yuvaş bolsun, ata uydə bala çaqasına mal vergəndən sonra. Soqqanda törləsdən vazınlab çıxsa. Mən hani "Kəlin, kalasını uşab durun, ayağını bayla verin" desə, erkəkdə əsabiyyət yaradı. Doğru, onda yox. Bəzən şunday özü xatın kişi baradı. Soğuradı. Onda belə soğuq gəlir. Kişiçi bunak mələkə? Kişini görpəyəmizə. Neçinci bolası indi bu? 3 müyəm? 3-cü bolası. 3-cü bolası kürəyi 8 kürəy bu popdu, lakin kişi ota həm kətdə kətdə ikən. 6-ları çıxarım, 8-ları məyədə ikən. Hələ 6-ları tolubdu. 1 cm-dən aşılmaz kişi ikən. 1 cm-dən atrofda kişi var ikən, o kətdə ikən. Molla orta əşi, rəsa 3-də tutqan, 2-də, 3-də, 4-də əşi atrafı deyə açıq ikən mollarda. Şunaqa zor ikən bu. Ama yarın bu. Rəngi yəm çıroluq. Molla. Sarancan molla ikən. Ota yəm çıroluq. Nə qala, mol sifatli ekan lekin. Sifati joyida, bolasi ham to'rbichakini bu bo'ladigan xunajin. O'g'lasi yoshini ham ko'rdingiz, suti ham yaxshi, 10 taga yaqinroq, 10 tana atrofida sut beryapti. Pulini nech pul endi, malaka, uchinchi sigirdi. Buni ham o'zi 20 deyishim kerak, Zohidjon. To'g'risi 20 million ozgina kami bor deyishim kerak, endi mana uni 20 yarim million aytib qo'ydingiz, bolasini olasiz. Buni 19 yarimda qo'ygizamiz. 19 desachi? Bo'ldi. 19 kam bor. Siz 19. Qardor tomonsiz. Nimagaki buni xalqqa yoritib berayotgansiz. Ashna. 19 kam bor, kamini kelishlar xohlasa. Bitta narsa, Zohidjon, mashin bo'ldi, men qimmat aytayotgan bo'lsa, ochiq oldin aytavering. Akmal aka, qimmat aytayapsiz. Nimaga kecha palonchi qo'yuvdi, bunaqa oldi 17 dedi. Bozorda 15 ga olib ketayotgandi. Siz qimmat aytibyoryapsiz deb ochiq aytavering. Nimagaki siz xalq tomonidagi odamsiz. Bo'ldi, xohlasa 19 kamini. 19 million kami bor. Kelishlar. Me'yorida. Me'yorida yaxshilik. Lekin bolasi lekin zo'r. Bolasi zo'ridan deganlarga molasi lekin haqiqiy chiroqligidan, ko'rkamligi chiroqligidan aloqa chiqib qolsa arzon qilib bel. Navbat endi 4-chi sigiriga. 4-chi sigirimizni bolasi novvosidan deganlar, bolasi novvos. Bu ko'k sigir. Ko'k. Aytamiz doim ko'k molni qo'yib aptekada. Suti. Suti dori apteka. Kelyapti. Apteka desin ham bo'ladi haqiqiy. Qanaqa novvosdan qochganiga o'g'li bo'lar, Angistondan qo'yganmi yo'q. Avlikolga tortadi rangi. Avlikolni singari oq. Bola bo'ladigan. Hmm, yaxshi navbat. Bolasi ham yaxshi. Mana bo'ylari zakonli 130 da atrofida. 130 ham yaqinroq chiqadi. Buni ham 3-chi suti qo'shi, Zohidjon. 6-7 litrgacha sutini o'lchandi. Hozir beryapti yana. Buni ham bonus qilib tashlayman. Bonusni olasiz. Bu nechinchi bolasi? 3-chi bolasi. 3-chi bolasi. 6-7 litr sut sog'iladi. Bolasi navbat, bolasi bir oydan o'tib qolganda.
Bolasi dadil bo'lib qolgan, bir oyni o'tib qolgan, bolasi dadilidan qo'yilmagan bu. Qo'yilgan yo'q. O'kin ilgarigin talab bo'lardi, novos topolmadim. Endi talab yozildi. Mingillab sutdan ham qaytib qoladi endi sut ketdi. Endi 18 kundan yana 16 kundan talab bo'ladi, yana qochirib oladi. Bugundan 16 kunda hisoblanadi. 2 kun bo'ldi-da talab bo'lganiga. Ha. Endi 16 2 bitta narsasi bor-da, soqchan bu ko'k moldan baraka topgan odamga qora mol bersangiz olmaydi. Yo'q, metda. Shu ko'k molni axtarayotganlarga ma'qul keladi. Qora mol kimdir, sariq molga qiziqadi, kimdir qoraga, kimdir olaga. Shunaqa. O'shanda, lekin bu mol ham hamma joyda yildirib beradigan. Rangi ham bir neobichniy deydi-yu. Hadimam chiroylmaydigan ranglarda. Sovuq urmaydi, qishda issiq urmaydi. Shunaqa. Bitta ro'zg'orni bemalol gullatib, haqiqiy ham baxt kerak bo'lsa odamlar ko'k mol ustini oqtaradi. To'g'ri. Dorilikka-da to'g'ri. Osin baraka topsin. Bu rangda ko'k desak, ko'kka ham yarashar ekan, lekin mana bu maytdagi rang, maytdagi rang anchimcha sigirdi to'g'risi endi ko'rishim shunaqa rangda. Maytdagi rang boshqacha, ha. Hali o'ta ham chiroyliq, yangicha sevetdagi rang ekan to'g'risi. Rangi chiroyligidan, sifati zo'ridan deganlarga mana ko'p do'stlar bolasi novos 6 litr, 7 litr suti bor, yonidagi bolasi 3-chi bolasi, tutalari buniki ham chiroyliq, tishini ko'rib olamiz. Ya. Shi 8 kun. Ha, 8 ta mana tillar va to'sib qo'ygan qarang. Mana. Shi butun, bosgan yo'q. Ha. Rostmi? Yaxshi. Bossa bostida aytib beraman men. Shu yo'g'in, shu yo'g'an deb aytyapman. Bonus deb aytdingiz, nechta pul endi bonus deb pul. U ham bonus deb. Bolasi novos, 6-7 litr suti bor. Mana bo'y basti, hamma yo'g'i, ustasi joyida 16 million tama bor desam yarashami? Bizga yana kam bor deb aytsang-da tushiraveras. Nima? Endi iloji bo'lsa so'rayapsiz. Kam bor, kamini kelishadi. Qaysi bonus bo'ldimi? Ha, zo'r bo'ldi. Ozonlanganmi? Ozonlangan-a? 15 million 500 ming so'm kam bor. Bolasi novos. Shuni ham hisobga olib qo'yasizlar. Bolasi novos, keyin suti ham bor, yoshi ham yosh deganlarga. 15 yarim kami bor dedim. Xudo xolasa kim bilan kelishib olsak, tushirib, qo'shnisi chiqib nech pulga olding desa, 15 yarimga oldim desin. Deyorsan, ha? Qimmat olib qo'yibsan, sen menga telefon qilsan. Aka, molni qimmat berdi. Ha. 15 million kami bor. Kami bor eng qizig'i. Lekin aytilgan bahoni biroz hali qiziqishga aytib ko'rasizlar, lekin ashunda ham haqiqatda. Asab bo'lib qoldi-yu. To'g'ri. Har kim bir naq uradi, kim bir xursand bo'ladi, bo'lsan deydi. To'g'ri. Bir xilga odamga to'g'ri gapda momolni 10 millionga oldim desa ham qimmat olsan deyoradi. O'rtacharoq bo'lsa qimmat olsan deyoradi. Bir xilga odamga 15 ga olib turib 20 ga oldim desa ko'yini sinmasin shuni deb, "Ey, orzon opsan, zo'r bo'libdi" deydigan odamlar ko'p endi o'sha odamlar. Yaxshi insonlar. Endi 10 tadan bitta chiqib qoladi negativ. To'g'ri. Hech qanday yo'q, meni ham kimdir yomon ko'radi. To'g'ri. To'g'risi. Aloqasi xolaslar, xolas arzon qilib bela 15 million 500 ming so'm, noto'g'ri eshitmadinglar. To'g'ri eshitdinglar. Kami bor, kamini kelsinlar. Arzon bu haqiqiy bonus. Aloqasi xolaslar, lekin zo'r mol. Yoshi ham zo'r, hamma yo'q joyda. Navbat endi 5-chi sigirga va qora sigir xolaslarga. Bitta qora kashtanga tortadigan rangi bor, ozgina qora desa ham, kashtan desa ham yarashaversa kerak. Chiroyligidan. Haqiqiy ishlar ro'zg'or molida bu ham. Tutaylari ham chiroyli ekan. Tutaylari ham zo'r, suti ham 10 ta buni ham suti. 10 ta beryapmanmi? Ha, 10 ta beraman, 8 taga beraman. 10 litr suti bor. Ha, 2 litr bolasiga yetib ko'rsataman. Bolasi xonajini? Bola xonajini. Bolasi yangi hali. Masa bir haftalik bola. Enasiga o'xshab ketadi rangi buni. Buni borib so'da qilib qo'yib kelgandim. Bermadi, kecha olib keldim borib uni keyin. Aha. To'g'risi. Chiroyli mol ekan. Ha, kuni boruvdim, bermadi. Kecha olib keldim borib. Kecha jumadan mezmonlarni sotib pullarni bo'lsagandan ham borib olib keldim. 10 litr sog'ib sinab qo'yibdi. Biz kecha bir mahal kechqurun 4,5 litr sog'dik. Ertalabdan bag'di idishlari hozir bo'ldi. Idishlari. Yelin norligi chiroyli. Bu nechinchi bolasi ekan? Yo'q, 3-chisi yo 4-chisi. Bu bog'ozorni tug'diradigan odamdan oldimda, bu dehqon nomadimda. Ha, sodiq. Bog'ozorni tug'diradigan oldim. Unga egasi 3-chisini bergan ekanim. Aytman, mavjud bitta yarimta qanaqa bo'lishi mumkin? Ishda. Tishi mana. Ko'rib turaman. 8 ta. Ha. Tishini ko'rib qo'ysak, mana tishi buni ham 8 ta. Bo'ldi, ko'r. To'xtating, nima qirib qol. Bo'ldi. Mana. 8 ta. Ko'p bo'lsa 4-chisi bo'lmasa 3-chisi. Yo, 4 yo 3 ta. Rasa ochilgan. Bolasi xonajin. Tishi maydalashgan bas. Ishda yaxshi ekan, ko'rinishi chiroyliq, rangi ham chiroyliq. Buni ham 10 litr suti bor, buni ham 8 litrga baho aytamiz, 8 litrga beramiz. 8 taga berilaveradi suti. Pulichi endi, pulini ayting bahosini. Pulu. Bu oxirgisi, yana ham bonus qoldi. Bonus nimada qolib ketdi hamma. Yo, bu ham bundan beter bonus bo'lmaydimi? 16 deymiz buni. 16 deymiz. Bir xil aytib beraylik bolasi novos bilan. Mana apteka qopga xapop bo'ladi. Apteka. Bu apteka arzon olgan. Mana o'tgan bozorga ham borib, shunday qilib mendan kelgan 5-6 tasi bor, qo'shgan ekan ustiga. Kecha borib mol qolmay.
Hop geldim. 16 milyon kamı var. Bu da. Kamını kesin. Bu da 16 yaşı namı aldı. Bu da. Bugün kuvada hemen uzun istedik güvenmette. Bu hayvanda türken iki tane oldu. Birgen, ben birgen pulda kıymeti gelip satıştı da. Misal kördü. Paydalan geldi bir oğlum o diyor. Sen ler arası bir orasan da birgen malımı ne pul gönden kıymeti gelip satıştı. Satıp başladı. Doğrusu. Görüyorsun. Mende kulum yengil kudu akalasın. Akalasın içi yakışıkken bulasın. Alo kaç kuyaslı 16 milyon son kambar, 15 yarım milyon son kambar, 19 milyon ha? 19 kambar, bunusu 20 milyon 500. Bunusu indi nispet 19 kambar. Hemen dolasın indi 100 türçlerini görmemiz, keyin sağa birağımız. Alo kaç kuyaslar, arzun kılıp tallagen sigilerizi 5-2-7 bile. Eğer de köprü olaman dese, samankanlar gibi, kaç kadar öyle gibi, neşte geçe şunun ahlayışı da destekesi var. Vodiy bo'ylab olgan de narxlarda. Ikkita olsa men 500 ming yordam qilaman yo'l kirasiga. 500 ming ikkitaga 500 ming qo'shiladi. Agarda 3 ta olaman desalar, hech qanaqa qo'shilmaydi. Shunaq ichida kami ham bor. Kelishiladi. Lekin ikkita olsa 500 ming so'm yo'l kirasiga men yordam beraman. Yo'q, yo'q, yordam beriladi. Aloqa chiqasizlar endi. Yurishtirishlarini ko'ramiz. Bismillahirrahmanirrahim. Birinchi bo'lib Olaparodani sutoridan boshladi. Yelindonligi. Lekin yelini haqiqatda zo'r ekan. Yo, hozir 16 ta suti bor. Ha, 15 ta suti bor desa. 15 ta 16 ta suti bor. Hozir beryapti, deyapti. Tami bor desam ham bo'laveradi. Mollilikki yelindonligi. Yo'q, pullar yo'maganman, orzu olganman. Mendan olgan odam olib sotaram olsa, foyda qilar. Xohlasan. Lekin to'g'ri sutga ishlayman degan qo'lishib qolsa, yaxshigina sut beradi. Bolasini ham ko'rtirsa, yurishtirishlari tetikligi tetik. Enasini ham yurishtirishlari ko'rsatmasa, hamma yo'g'i joyida. Aloqa chiqarasizlar, xohlasa, birinchi Olaparoda ishqovozlarga yelindonligi zo'r. Bo'y 9 million deycha kami bor. 19 kami bor. Kamini kelishiladi. Xohlasa arzon qilib beradi. Boki lekin qolsa foyda qilar. Olib sotar olsa ham, dehqon olsa ham, xudo xolasa. Bu rostmana sutga kirish uchun kamida 10-15 kun kerak. Qayerda zo'r baqa, zo'r baqa mandadan qolish bo'lsa, zo'r sut beradi mana shuma. Zo'r sut beradi. Faqat sut to'xtatib yuraveradi. Aloqa arzon qilib beradi, lekin mol yaxshi mol ekan qatta. Sutga ishlayman deganlarga ham, to'g'risi tushuradigan, ma'qul kelaveradigan. Ikkinchi sigirimiz chiqyapmiz. Bolasini ovozini. Bolasini ovozini deganlarga yetvoshdi, semizligi zo'r, bolasini ko'tarib zadaligida. Qarang, 4 burchak ekan. Haqiqatda sifatligidan deganlarga 4 burchak haqiqatda semizligi zo'r, bolasi ham, enasi ham yo'g'onligi, bo'ladiganligi boshqacha jonivor. Yo'g'on mol lekin bu. Buni bo'yi balantroq oshigilar, lekin yo'g'onligi ham yo'g'onroq oshigilar. Aloqa chiqib qolasizlar. 500 ming kami bor. 21 ga oldim deyorsa, oyog'i odam. To'g'ri gapdi. Aloqa chiqib qolasizlar. Bolasini ovozidan. Jo'jani bozorda rost bilan 21 bo'ldi, 23 bo'ldi deb otib ketishdi. Otib ketishyapti, to'g'ri. 21 ming 500 ming kami bor. Olishimga qarab aytaveraman. Ozgina foyda qilsam bo'ldi. Aloqa chiqib qolasizlar, xohlasa haqiqatda yurishtirishlarini ko'rinishlarini ko'rsating. Molni polvonligi polvon. Arzon qilib, arzonidan arzon qilib beradilar, yana ham kelishlari. 3-chi chiroq shevetlab chiqyapmiz. Bolasi bundaqa 4 burchakdan. Novvatga o'xshaydi. Bolasi ham, enasi ham ovqatda yar kesib yetdi. Yelindorligi buniki ham zo'r. Yurishtirishlar. 10 litr. Zo'r baqa 10tani olib, rahmat aytib duo qilsin. Xohlasa, sut ko'pidan deganlarga sut ko'p, bolasi bundaqa 4 burchak yaxshisidan. Buni ham bolasi eng yuqori aslida shu. Shuni bolasini eng 4 burchakligi, molni sifati buniki ham qolishmaydi ulardan. O'tsa balki o'tar. 19 million so'm kam bor. Kamini kelishlar. Aloqa chiqib qolasizlar, xohlasa arzon qilib beriladi, kelishlar. Uylaringa 5ga 700 billa chiroqligidan olaman deganlarga ma'qul keladigan. Bolasi ham, enasi ham chiroqligidan. Yurishtirishlari, ko'rinishlari joyida. Aloqa chiqib qolasizlar, arzon qilib beriladi. Aptekani olib chiqyapmiz. Apteka haqiqiy aptekani. Gripga dori. Gripga haqiqatda shamollashdi. Shamollash gripga dori. Apteka haqiqiy haqiqatda ko'rinishlari buniki ham zo'r. Sut dorisini olaman, ichib dorini o'rnini bosadi, yonidan olaman deganlarga ma'qul keladigan. Yana endi xudo xolasa. Bo'lasa. Bozorda qo'y, oxini ovoz to'xtarsan, arzon bo'ladi. Bozorroq deba. Aloqa chiqib qolasizlar, dorisi arzon qilib beriladi. To'g'ri. Arzon deb o'ylashadi, qimmat olib qo'ygan bilishmaydi. Qimmat olib qo'ygan bilishmaydi rosta. Ammo molni bolasi dadilidan. Men qizig'i puli zo'r haqiqatda. Arzon qilib beriladi. Oxirgi sigirimiz ham tushdik. Bonus deganlar, mana oxirgi sigirimiz ham. 5-chi sigirimiz. Bolasi. Tayinni endi ko'rinsiz, hali 16 desam 15 deyman. Mana shu 15 deb bo'ladi, 15 yarimni bo'ladi. Yelindor ekan haqiqatda. Yelindor. Beldor, bo'ydor, hamma yo'g'i dor. Mol haqiqatda yelindori zo'r, chiroqligi yaxshi, sifati zo'r.
Opsun kımmet bas. Bana sarzdan kul belirde. Bazaksın, bereket opsun. Yaman iki. İşte. Az yine az yine fayda kısın, berekeli bunu bul. Bul ege. Hala bu kadar çıkarsılığında yürütüşülen körü buldu ise o bir ağamız. Ekmelekken hakikaten o yanına arzara koyup, geliştirip ettilerdi. Gereği bu ise adamlar da bitti koyup, bitti mağalı faydasını. Hemen sizi açıp bu yedir. Rahatsız, lakin şuraya rahatsız. Bunu şimdi o yanlar, dolayısıyla o yanından hem yaptırıp, ekmelekken doğrusu bilişedir. Dolayısıyla senin sigiller savaşken evet. Nöbetten hamasını bir boştan sağlışlarını, idrişlerini kürsatı butamız. Oladan boşladık bana. Gelin de oradan. Doğulaysa ben sağlıştı boşladık. Ola para odayı gelin de orada. Gelin de orada. Diğerlerine doğulaysa gelin de orada. Tütelerini hem oraları ken ken. Oradan halat bir yer. Görünüşler halat bir yer. Görünüşler doğulaysa. Doğulaysa çıkışlar yaşlıken. Doğulaysa gelin de orada. Sütü orada bulduk. Lekin sütü. Zor birer iken, körünüşü gelip yok. Ama bu malge, min 15'te, 14'te zaman buluradı. Buluradı, buluradı yaptı. Yeni de sütke kirip. Yeni de kirip yaptı da sütke bu mal. Şimdi cici erkek işe kaşlayan yaptı. Bu ayağının ben soğup, hemen o koluna oturdu. Bu bana balasını yelap durdu, kördüz hemen onu. Malge 100% garanti. Doğruysa. Deyim onu ayağı kişi, deyim onu soğuradı. Çünkü doyum ayağı kişi dokunayken, üstüden koyuluyor ki bana yakışırken. Koyuluyor ki bana şirken. Şu pasta 10 tali pakırı? 10 tali takım. 10 tali pakırı da görüyorsunuz. Çizgiden bazı ot da köpeği gibi lan. Şimdi sütü zor verdi. Yine de hiç neyse kalmadı. Kaldan uzak oldu. Peki baba çendir bor sütü hem zor verdi. Sütü zor verdi. Sütü kiradı. Bu mal hendi kiriyordu da sütü ya. Seyşem günü doğurken bözeydi. Hani o halette seyşem günü bir hatlarlı buladı. Aslında 14-15'te soğukken ben de gel. Ben soğuma geldim için. Yine 14-15'te bastı. Dip etmeyip. Etilmeyip. Yani doğrusu. Soğuk sene geldim de. Yine bir hatta turgen de mesim oldu. 15'te 14'te soğukkenim de. Aytsa bo'lardi. Haqiqatda. Garantiyasidan berilar. Mana egasida nonning bolasidan 14 litr 15 litr sog'ilgan. Hozir 10 ta yaqin beryapti. Dolasi uylariga borgandan keyin o'ziga kelib jo'xlashib olgandan keyin dolasi yemishdi. Yaxshi bersalaring, ashi sutni beraversin. Navbat endi ikkinchi semiz etdor, yelindor. Bu ham semizligi zo'r. Shuni sotiramiz. Shivetda olasi. Bolasidan voz. Shivet mana bu ham. Chatishni qo'yinglar. Chatishgan ekan. Uni oqtirmoqchi. Şöyle şöyle yan kata şöyle ligi yoğunluğu hem zor. Doğalarsa bana ikinci sigir diyen savaştı boşladı. Zıvay çıkarsın çayına hep durup durdu bana. Var iki tanesi. Bana iki tanesi. Roman ligi. Yaşken? Raporları zor. Yuvası bir zor doğalarsa. Hadi dinleyen bağırın. Sağ bir ağamıza. Ahriye çekiyor orası da. Hamas sigirlerdi. Sütlerin. Hamasını sağ bir ağamıza. Allah kaçırsa. Erzan kulüp belirledi. Olasından uvasıdan. Bunu kaçır oğlağından da gelirler. Yok hadi yok. Ne uzun duramız olsun yine. Yani. İkinci sigirimizi hemen sağ bulduk. Bugün mi? Üçtası oldu. Üçtası oldu. Bolaş kola mı yok? Ya bitti. İçine tuz payı tuz ben, mı? Tuz payı. Boştanımız mı? Bulduk böyle yapalım. Tuz köpe kendi. Yine bir tanesini kürse. Ama koyulu giyemiz oraya. Evet. Hapsi yok. Suyu etmiyor. Ne kadar? Doğru kadar. Kaymağı suyu yok. Evet. Kaymağı suyu yok. Sen bunu arada. O kadar. Süt. Bunda kamera yok. Mert kaymak köprü aldı. Oldu ha, gördüm turp düz ha. Ana o kadar çıkarsa o da olasın ben branch pakar buldu. 8 tane pakar da lan kaldı. Olmayanda cüce dımlanı oldu hakikaten yok. Şimdi bu dımlansa manada bosa yine çıkar. Bosa ha. Bu dımlan manada süt kuyu bom etki yeni mi? Doğru. Ben bana dımlanıyor da bu süt. İşte. Dolayısıyla görünüşleri yapıyor. Zıvaç gelsin hala hem çayına durdu. Yavaşlı giyem köstüymesin yaşlı. Ana o kadar çıkarsa arzon kılıp verildi. Ana ikinci sigirimiz endi rosmana bo'ldi endi. İkinci pag'irga mozma soldik mana. Ashturish, ashturish. Yaxshi berdi ekan sutda. Endi semiz mol. Qaymog'i oxirida chiqadi ekan. Rosmana qatalov ketdi. Qo'yoqligi ko'rinyapti meni ham. Semiz molning ligi to'la, bekaraga sutni zo'r beradi deyishmaydi. Sutni rosmana zo'r beradi. Jiri ham zo'r ekan. O'tan qo'yoq o'g'izdan zagan u lekin. Oğuzdan ajrangan. Olsin kerak. Köpigi ham olsin kerak, suti ham zo'r ekan. Olib tutib boshim oldi. Men mana 8 litr yuvoqdi, 8 litr beradi. 8 litr berilyapti. 10 ta dolasi sog'ib yoki 10 tadan oshirib olganlarga dolasi barakasini bersin Alloh. 10 ta sog'ib, mazza qilib, bolasini 5 ta sog'ib, 5 tasini bolasiga qo'yib yuborsin. Bolasini olsa haqiqatda. Mana ikkinchi, uchinchi sigirni ham idishda boshladik. Sraz yeb berdi bu jonivor. Bolasi mental. Uchinchi sigir savoshni boshladik. Chiroqladi. Chiroqladi sog'ya. Soyaptı. Naporiyan zor ekan. Mana. Mana ikkitasi. Mana ikkitasi mana. Oğlasa to'rlasdan chiqishlari yaxshi bir xilligi ham bir xil.
napori uzun uzun tushadi ekan. Mol turishiga ham e'tibor bersanglar, bemalo beg'am turibdi jonavor. Yoshlik uchun ko'z tegmasin. Aloqa ish qo'yasizlar, ham chiroyliq, ham yosh, ham ko'chat. Bolasi zo'r, ishqozlar yoqadigan, qayga borsa ham arzidigan. Arzon qilib beriladi, telefon qilib olasizlar, kelishlar. Bunda ham o'zingizni turamiz endi. Uchinchi sigirimiz ham bo'ldimi yana sog'amizmi? Bilmadim, tugamayapti. Bo'ldi mana. Bo'lar, bolasi ham qolaversin. Bolasi buniki dardiroq, keyin bolasi turguchi. Uzoqjon, hozir mana 7-8 litr chiqsa, hozir qolgan kech paytgacha 1 kg suti bo'ladi-da. Nechta qotdan berasiz mana? Yana kechgacha 2 litr to'plasa 10 litr, mana 8 litrli paqirni mana xolos to'ldirdi. Xolosa. Mana qaymoq. Suti buniki ham bo'ligi zo'r ekan-a. Bo'lasiz u. Bu ham 10 tali paqirga qo'yilgan. Qaysi paqir 10 tali, bu tanonligi ham zo'r. Mana 10 talidan chizig'idan. Bular 120 mastaqi jitti ular. Biz 8 litrga beramiz. 8 taga beriladi. 8 taga beriladi. Aloqaga chiqarsan 3-chi sigirni ham, sog'lishlari ham, yuvoshligi ham, ko'rinishi ham joyida ekan. Navbat endi 4-chi sigirga. Bolasi avlikulga o'xshagan chiroyli qola oqlardan, enasi ko'k aptekada. Grippga dorisi. Grippga dorisi. Sog'ishni boshladik. Bolasi. Bo'lmasa, oson sog'ladi? Ha, qo'l tez to'kiladi. Men qo'lim tolib ketdi, rostmi? 4-chi Turun sigirda navbat, to'rrasin deb qo'ysak. Yana. Napollar yaxshi ekan. Napollari zo'r. Uzoqdan ko'rish yetolmasdan yelini ham. Ko'zga tashlanib turadigan bolasini ovoz, eng qizig'i puli bonus deganlar, haqiqiy bonus. Xohlasa arzon qilib beriladi, telefon qilib olasizlar, kelishlar. Uylaringizga 5-ga, 700 bilan chiroyli sigir lekin. Tekizligi, ko'rinishlari gap yo'q. Hozir uzib turamiz bundan. Turun sigirimiz ham bo'ldik, xohlasa. Mana sog' bo'ldik, turun sigirda ham solishlari. Apollar buniki ham yuvoshligi ko'z tegmas, chiroyli hamma yo'q joyda ekan buni. Aloqa chiqasizlar, xudo xolasa. Solishlari zo'r. 5 litrga beraman. 5 ta beriladi. Mana hozir 5 litr berdim-ku, kechgacha qolgan yana 2 litr bersa, 7 ta bo'ladi. 1 kunlik sutini hisoblaylik mana, 5 litrdan ko'p mana shu. Mana. Mana yashgani. Sizdan boshqacha ekan-a? Sizdan boshqacha. Aloqa chiqasizlar, xohlasa mana to'rin sigirni ham sog'lishlari zo'r, arzon qilib beriladi. Navbat endi oxiriga. Eng qizig'i puli eng yomon bonusi shu bo'ldi, kuchli bonus bo'ldi. Navbat endi oxiriga, 6-chi sigiriga. 5-chi. 5-chi, 6 deb o'ylayapman. Mana. Xohlasa mana sog'ishni boshlardik-a? Mana. To'rlasini ko'rsatayman. Boshidan mana ikkalasi sog'layapti. Yo'q, yo'q, xolasa to'rlasi chiqishlari yaxshi. Qo'lim tolib ketdi-da endi, sog'almayapti. Sog'lishlari, napollari zo'r. Uzoqdan ko'rinishini ko'rsak, uzoqdan ko'rinishi ham zo'r. Aloqa chiqasizlar, xolasa 5-chi sigirimiz. Chiroyligidan deganlarga, bolasi ham, enasi ham, molni yelindoqligi ham, ko'rinishi ham hamma yo'q joyda. Hozir uzib turamizmi deb, napollari hamma yo'q joyda ekan. Arzon qilib, xolasa 5-ga servis beriladi. Xohlasa mana bo'ldik desak bo'laveradi, oxirgi sigirda bonusdi. Bu ham lekin yaxshigina sut berib qo'ydi. Bu atki, bu 10 ta suti bor, zo'qchim mol. Suti ko'pidan deganlarga, suti ko'pidan ko'rinishlari. Xohlasa aloqa chiqasizlar mana sog'lishlari, ko'rinishlari. Aloqa chiqasizlar, suti ko'p deganlarga sutlari ko'p, ro'zor bob deganlarga ro'zor bob. Arzon qilib, xohlasa. O'zim olib, sog'-salomat topshirib kelishtirib berdilar-da. Aloqa chiqasizlar. Jo'natib oladi. Hammaga rahmat bo'ladi. Rahmat sizga akmal aka, sog' bo'ling. Egalariga 5-ga 700 bering. Olganga, sotganga Alloh baraka bersin. Yillar turibdi yonida, xudo xolasa. Sog' salomat olar. Hammaga kattakon rahmat deb qolamiz. Qo'llab-quvvatlab turganlarga, tushunganlaringiz rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ro'zora bo'lib, sut ko'p, pul arzon, sizga olaman deganlarga videoni podrisa qilib qo'ysan, aka-ukalarga yordam bo'ladigan 5 ta sigir arzon qilib, xudo xolasa uylaringizga tanlasizlar, 5-ga 700 beriladi. O'zbekiston bo'ylab iloji bor, kelishsa bemalol telefon qilib olasizlar. Kelishilganda uylaringizga 700 beriladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammaga rahmat.